Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hammalarimiz vaqt xayrli bo'lsin. Har kunlik kitob o'qish va xat yozishni maydon tarqatishning 30-kuni bugun. Bugun yana kundagidek tafsir Javhari 1-tomdan 10 bet o'qish bilan boshlayman. 229 betdan boshlayman bugun. 4. Müslümanlarning vazifasi kishilarni yaxshi ishga da'vat qilish va yomon ishlardan to'sishdan iboratdir. Ammo kishilarni hidoyat qilish faqat Alloh taolaning ilkida bo'lib, Alloh taolo xohlagan kishiga hidoyatni nasib qiladi. Payg'ambarni ahli kitobga ergashishdan ogohlantirish. Bismillahirrohmanirrohim. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran va nadhira. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Tercümesi 119. ayet. Ey Peygamber, şeksizki biz seni hoş haber bergüçi ve agahlandırıcı kılıp haqqın bilen evettik. Dozaq kirdiğallarga sen cevapkar emezsen. 120. ayet. Ey Peygamber, sen Yahudiler ve Hristiyanlarning diniga kirmigüçe, ular senden hergiz razı bolmaydı. Ularga aytqan ki, faqat Allah'ның yolula toğru yoldur. Sana Kur'an'dan ibaret ilim kelgandan keyin, agar sen ularning nafsi xohishlariga ergashadigan bo'lsang, seni Allah'ның azobidan qutqizgan hech qanday do'stmi bo'lmaydi, madadkormi bo'lmaydi. 121. ayet. Biz kitap berganlar, ya'ni ichidan ba'zi mo'minlar kitobni talabga loyiq o'qiydi. Ana shular uningga ishonadi. Kimki uni inkor qiladigan, ana shular ziyon tortquchilardir. Tafsiri. Allah Taala 1-oyatda Peygamberimiz Muhammed alayhissalomga tasalli berish bilan birga uning mushrik arablarning talab qilganlarining hammasini keltirib berishga majbur emasligini, uning vazifasi faqatla kishilarga haqni to'liq yetkazish, barliq haqiqatlarni kishilarga ochiq bayon qilib berish, iymon etganlarga jannat bilan bishorat berish, kofirlarni do'zax azobidan ogohlantirish ekanligini bayon qiladi. Keyingi oyatda Alloh taolo Yahudilar bilan Hristiyanlarning Muhammad alayhissalomni o'z dinlariga ergashtirish orqali islom dinidan iborat bu yangi dinga xotima berishdek yomon niyatini echib tashlaydi va Muhammad alayhissalom ularni haq dinga da'vat qilish yo'lida ularga qanchalik yaxshi va ulgulik muomalada bo'lsa-mu, baribir uningdan rozi bo'lmaydiganligini, faqat Muhammad alayhissalom ularning batil dinlariga ergashganda, ondan undan rozi bo'lganligini bayon qiladi. Oxirida agar Muhammad alayhissalom ularni to'g'ri yo'lga yetaklash niyatida ularni qo'lga keltirish uchun ularning nafsi xohishlariga moslashadigan bo'lsa, u chog'da uningga Alloh taoloning azobi tushadiganligini eskartadi. Eng oxirgi oyatda bo'lsa, Alloh taolo Muhammad alayhissalomning ahli kitobning iymon etishidan tamoman umidini uzmasligi uchun Yahudilar bilan Hristiyanlar ishidan Alloh taoloning kitobini talabga loyiq, to'g'ri ravishda o'qiydigan, haqiqatga ergashadigan Qur'on Karimning haqiqatligini qabul qilib, onunğa iman etadigan kishilarning borligini va islom diniga ishonmaganlarning dunyo va oxiratda cho'qim ziyon tortadiganligini alohida ta'kidlaydi. Ba'zi mufassirlar allazina ataynahumul kitaba degan oyatda payg'ambar alayhissalomning sahobalari ko'z tutilganligini bayon qilgan. Tafsiri Ibn Kasir, tafsiri Qurtubi qatorliq tafsirlarda Mujohidning tafsiriga asoslanib shundoq tafsir qilgan. Buningga asosan oyatning ma'nosi biz kitobni, ya'ni Qur'onni ato qilganlar uni talabga loyiq o'qiydi deganlik bo'ladi. Ammo tafsiri Tabari, tafsiri Vazih, tafsiri Bag'aviy qatorliq tafsirlarda oyatning oldingi ma'nosi kuchlantirilgan. Tafsiri Tabarida mundaq deyilgan:
Bu ayetning oldidagi oyatlar Yahudilar va xristianlar to'g'riliq to'xtalgan bo'lib, bu oyatning siyaqi uning Yahudilar bilan xristianlarning ishidan payg'ambar alayhissalomga iymon etgan mo'minlar ko'z tutilganligini kuchlantirdi. Mazkur oyatni bundoq tafsir qilganda, ularga berilgan kitob Tavrat bo'ladi. Muhim nuqtalari. Birinchi, musulmonlar o'z dinidan yenib kofir bo'lmoqcha, ular Yahudilar bilan xristianlarni hargiz rozi qila olmaydi. Chunki kofirlarning o'rtaq nishoni musulmonlarni to'g'ri yo'ldan ozdirish orqali ularni o'zlariga bo'ysundirishdan iboratdir. Bu vaziyat hozirmi davomlashmoqda. Ikkinchi, islom dinidan boshqa to'g'ri din yo'q. Bu har qanday bir musulmonning bilishi zarur bo'lgan aqlli savoddir. Uchinchi, kofirlarning qo'yniga o'zini yetib, ularni ko'ngildan yaxshi ko'rgan odam Alloh taoloning azobiga uchraydi hamda uning yordamidan va nusratidan mahrum qoladi. To'rtinchi, to'g'ri yo'l tepishning yo'li Qur'oni Karimning ma'nosini yaxshi tushunib, uni ko'ngil qo'yib o'qish va uning ko'rsatmalariga amal qilishdan iboratdir. Allohning Yahudilarga qilgan xitobi. Bismillahirrohmanirrohim. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Tercümesi 122. ayet. Ey İsrail evladı, sizlarga bergan ne'matimni va bir zamonlarda sizlarni jahon ahlidan ustun qilganligimni eslanglar. 123. ayet. Sizlar hech kimga qilchilik yordam qila olmaydigan, hech kimdan fidya, qutulish badali qabul qilinmaydigan, shafaat foyda bermaydigan va kofirlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. Tafsiri. Bu Alloh taolaning İsrail avlodiga o'zining ato qilgan ne'matlarini eslatish orqali ularni iymonga da'vat qilish uchun qilgan 3-chi qitimli xitobi bo'lib, Alloh taolo oxirgi bu xitob bilan İsrail avlodini bir zamonlarda butun jahon ahlidan ustun va hurmatli qilganligini, uningdan boshqa yana ularga sonsizlagan ne'matlarni ato qilganligini eslab, Alloh taologa shukr qilishga va oxir zamon payg'ambar elib kelgan haqdinga ergashishga buyuruydi. Keyingi oyatda bo'lsa, haqdinga ergashmaganlarning oxiratda qattiq azoblarga duchor bo'ladiganligini, oxiratning azobidan birovning shafoati bilan yoki azobdan qutulib qolish uchun badal to'lash bilan va yoki biror vosita bilan qutulib bo'lmaydiganligini, oxiratning azobidan qutulishning birdan-bir chorasi samoviy dinning aslisi bo'lgan islom diniga iymon keltirish va shu iymonga loyiq yaxshi amallarni qilish ekanligini bayon qiladi. Muhim nuqtalari. Birinchi, inson uchun Alloh taolaning ne'matlarini eslab turish intayin zarurdir. Ne'matni eslash ne'mat berguchiga shukr qilishga elib boradi. Ikkinchi, iymon etish va yaxshi amallarni ko'p qilish bilan do'zax azobidan saqlangan bo'ladi. Uchinchi, qiyomat kunida bu dunyoda etgan iymon va qilgan yaxshi amallardan boshqa hech narsa foyda bermaydi. To'rtinchi, qiyomat kunida kofirlarni azobdan qutqizgan hech qanday madadkor yoki shafoatchi bo'lmaydi. İbrahim aleyhisselam ve Allah'ın beyti, yani Mescid-i Haram. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Tercümesi 124. ayet. Öz vaqtida İbrahimni Rabbi bir qancha farmon bilan sinagan. İbrahim ularni to'liq o'rindigan edi. Allah onunğa seni çoxum insonlarga peshvo qilaman dedi. İbrahim, mening avlodim ichidanmi peshvolarni chiqarsang dedi.
Allah, sening naslingdan bo'lsa-mu yomon ish qilib o'ziga zulm qilg'ishlar mening bu va'damga erisholmaydi dedi. 125 oyat. O'z vaqtida biz Ka'bani ishlar uchun jam bo'ladigan o'rin va amon joy qilib bergan va ularga maqomi Ibrohimni namoz o'qiydigan yer qilinglar degan edik. İbrahim bilan Ismoilga mening uyim Ka'bani tavob qilg'uvchilar, itikobda o'tirg'uvchilar, ruku qilg'uvchilar va sajda qilg'uvchilar uchun pok tutinglar deb buyurdik. Tafsiri. Alloh taolo bu oyatlarda haqiqiy hidoyat yo'li Hazrati Muhammad alayhissalomning yo'li ekanligini, Yahudilarning, xristianlarning va mushrik arablarning to'g'ri yo'l deganlari opuchuq azg'unliq yo'llari ekanligini keskin jakorlagan. Alloh taolo yana bu oyatlar orqali payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga tasalli berib, uningga payg'ambarlarning peshvosi Hazrati Ibrohim alayhissalomning haq dinni kishilarga yetkazish yo'lidagi mehnat jafolarni va uning o'ziga sinoq tariqasida berilgan amr farmonlarni bajo keltirib, Allohning sinoqlaridan o'tganligi ham shu munosabat bilan insonlar uchun dinda peshvo atalganligini eslatadi. Chunki Muhammad alayhissalom da'vat yo'lida Yahudilar, xristianlar va arab mushriklardan iborat dushman kuchlarning azorlari va zulm sitamlarini ko'p tortgan bo'lsa, Ibrohim alayhissalom o'z vaqtida qavmining, hatto o'z otasining azorlariga va jafolarga ko'p uchragan edi. Alloh taolaning Ibrohim alayhissalomga tushirgan amr farmonlarining mashhurlari azg'un kuchlar oldida o'zining to'g'ri mavqesini tushuntirish, butlarni chaqib tashlash, kishilarni haq dinga da'vat qilish yo'lida o'z yurtidan hijrat qilish, Alloh taolaning sinoq tariqasidagi amriga binoan o'g'li Ismoilni bo'g'izlashga hozir bo'lish, Ka'bani bino qilish, uni tavob qilish, o'g'illarni xatna qilish, namoz o'qish, zakot berish va umumiy badan tozaligi ilib berish qatorliqlardan iborat. Yuqorqi ishlar Ibrohim alayhissalomning sunnati deb ataladi. Muhammad alayhissalomga buyurilgan amr farmonlarmi yuqorqilarning dal o'zidir. Buningda Yahudilar, xristianlar va arab mushriklaridan iborat 3 cho'ng firqaning biz Ibrohim alayhissalomning dinida degan yolg'on so'zlariga ajallik raddiya berilgan. Garchi ular o'zlarini Ibrohim alayhissalomning diniga mansub qilib olgan bo'lsa-mu, bu amaliyotga uyg'un kelmagan quruq da'volar edi. Chunki Ibrohim alayhissalom Alloh birdir, uning sheriki yoki bolasi yo'qdir deb e'tiqod qilgan. Va shu e'tiqodni tarqatgan bo'lsa, Yahudilar Uzayrni Allohning o'g'li deydi. Xristianlar Isa alayhissalomni Allohning o'g'li deydi. Arab mushriklar bo'lsa, farishtalarni Allohning qizlari deydi. Ibrohim alayhissalom adolatni suyadigan bir zot bo'lsa, ular haqqoniylikdan yiroqlashib ketgan haqiqat dushmanlardir. İbrahim alayhissalom vahiyga erishgan bo'lsa, ular o'zlarining havo havaslariga va xurofotlarga ergashadi. İbrahim alayhissalom dinda kishilarga peshvo bo'lgan bo'lsa, ular o'z dinlarini burmalash va haqiqatga qarshi chiqishda boshqalarga boshlamchilardir. Bular qandoqmi İbrahim alayhissalomning diniga mansub bo'la olsin? Yuqorqi oyatda yana İbrahim alayhissalomning Alloh taolodan avlodlarining ichidan dinda peshvolarni chiqarishini tilganligi va Alloh taoloning kofir bo'lganlarning bu imtiyoz erisholmaydiganligini, faqat iymon etib, shu iymonining taqozosi bo'yicha yaxshi amallarni qilgan adolatli kishilarningla uningga muyassar bo'lganligini bayon qilganligi ifodalanadi. Muhim nuqtalari. Dinda peshvolik faqat Alloh taolo rozi bo'ladigan yaxshi amallarni qilish va haqni da'vat qilish yo'lida sabrchanlik ko'rsatish bilanla erishgili bo'ladigan oliy martabadir. Ikkinchi, yaxshilarga varis bo'lish iymon va yaxshi amal bilan amalga oshadi. Uchinchi, diniy majburiyatlarni amaliy ravishda to'liq o'rinlagan odamlar kishilarga ulgu bo'lishga loyiqdir. İbrahim alayhissalomning duosi. Bismillahirrohmanirrohim. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة
مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Tercümesi 126. ayet. Öz vaqtida İbrahim, "Ey Rabbim, bu şəhər, yəni Məkkəni tinch şəhər qılıb bergin. Ahalisidən Allahqa və axiret günüge iman etqanlarını türlük meyveler bilan rızıqlandırğın" degan edi. Allah kafir bolğan adamningmi bu meyvelerden azgina muddat bahriman qilaman. Andan keyin uni do'zax azobiga majburlayman dedi. Do'zax nima degan yomon borar joy a? 127. ayet. Öz vaqtida İbrahim bilan İsmail Kabe'nin ulini silib etib, "Ey Rabbimiz, bu amalimizni bizdan qabul qilgin. Sen haqiqatan bandalaringning so'zlarini anglab turg'uchisan. Ularning ahvolini bilib turg'uchisan." 128. ayet. Ey Rabbimiz, ikkimizni o'zingga itoatman qilgin. Bizning avlodlarimizdanmi o'zingga itoatman ummat chiqargin. Bizga hac ibodatimizning qoidalarini bildirgin. Tavbimizni qabul qilgin, chunki sen tavbini nihoyat qabul qilg'uchisan, nihoyat mehribonsan. 129. ayet. Ey Rabbimiz, bu ummatning ichidan sening oyatlaringni kishilarga o'qib beradigan, kitobni va hikmatni ularga o'rgatadigan, ularni pok qiladigan bir payg'ambar avatgin. Chunki sen g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uchisan dedi. Tafsiri. Allah Taala birinchi oyatda Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga payg'ambarlarning otasi va peshvosi bo'lgan İbrahim alayhissalomning qissasini eslatadi. Öz vaqtida İbrahim alayhissalom Allah Taolodan Makka mukarrama shahrini Allah Taologa va oxirat kuniga iymon etganlarning o'zlari, oila a'zolari va mol-mulki uchun omonlik shahri qilib berishini va Makka ahliga turli mevalardan rizq ato qilishini tilab duo qilgan bo'lib, Allah Taolo uning duosini ijobat qilgan va kofirlarni dunyoda bu mevalardan mahrum qilmay bahramand qildiganligini, ammo ularni oxiratning ne'matlaridan cho'qim mahrum qiladiganligini va ularning do'zax o'tiga kirishga majburlanganligini bayon qilgan. Bu oyat Alloh taoloning bandalariga bo'lgan cheksiz mehribonligini ifodalaydi. Chunki İbrahim alayhissalom Alloh taolodan har turli mevalar bilan faqat iymon etganlarni rizqlantirishni tilaganda, Alloh taolo kofirlarni bu dunyoda rizqdan mahrum qilmaydiganligini aytgan. Keyingi oyatlarda bo'lsa, İbrahim alayhissalomning Alloh taologa bo'lgan cho'nqur ixlosi, Alloh taoloning nazaridagi yuqori o'rni, taat ibodatlarga bo'lgan erismanligi, o'g'li İsmail alayhissalom bilan birlikda Ka'bani bino qilganligi va ikkisini kamtarlik bilan duo qilib, o'zlarini va avlodlarini itoatmanlarni qilishini, avlodlardan Alloh taoloning oyatlarini kishilarga tilovat qilib beradigan, ularni to'g'ridan boshlaydigan payg'ambarlarni chiqarib berishini tilaganligi, oxirida Alloh taoloning ularning duosini ijobat qilib, ularning naslidan nurg'un payg'ambarlarni, jumladan oxir zamon payg'ambari Hazrati Muhammad alayhissalomni chiqarganligi bayon qilinadi. Muhim nuqtalari. 1. Alloh taolo ixlos bilan qilingan duolarni ijobat qildi. 2. Duoda Alloh taoloning ism sifatlarini va o'zining yaxshi amallarini vasita qilish dinimizda buyurilgan fazilatli amaldir. 3. Masjid bino qilishning fazilati va savobi nihoyat cho'ngdir. 4. İman va yaxshi amallar bilan qalbni bezash, ilm hikmat bilan aqlni beyitish va esil fazilatlar bilan axloqlanish musulmonlikning talabidir. İbrahim alayhissalomning diniga ergashuvchilar va qarshi chiquvchilar. Bismillahirrohmanirrohim. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم
muslimun. Tercümesi 130. ayet. Özünü özü ahmaq qılğanlardan başqa kim İbrahimning dinidan yüz örüydü? Haqiqatan biz onu bu dünyada payg'ambarlikka tanladik. Sheksizki u oxiratda albatta yaxshilar qatorida bo'ldi. 131. ayet. Öz vaqtida Rabbi uningga sen Allohga itoat qilgin deganda, u olamlarning Rabbi Allohga itoat qildim degan edi. 132. ayet. İbrahim va Yaqub öz o'g'illariga vasiyat qilib, ey o'g'illarim, Alloh sizlarga mushu din islomni tanladi. Shunga sizlar musulmon bo'lmay o'lib ketmanglar dedi. Tafsiri. Alloh taolo oldingi oyatlarda İbrahim alayhissalomning to'g'ri din ekanligini, Alloh taolo bo'lgan ixlosida sodiq ekanligini va butun yaxshi ishlarda ulgu ekanligini bayon qilgandan keyin bu oyatda İbrahim alayhissalomning mazkur dindan yuz o'rishining xatoligini faqat o'zining foyda ziyinini bilmaydigan ahmoqlardan boshqa aql egisi bo'lgan sog'lom tabiatli kishilarning Allohning dinidan qat'iy yuz o'rmaydiganligini, shundoqla İbrahim alayhissalomni Alloh taoloning bu dunyo payg'ambarlarining otasi va peshvosi bo'lishga, oxiratda bo'lsa ulgulik bandalarning qatoridan bo'lishga tanlaganligini bayon qiladi. İbrahim alayhissalom Qur'oni Karimda alohida bayon qilingan irodalik 5 cho'ng payg'ambarning biri, to'g'ri dinning peshvosi va hurmatda jimi payg'ambarlarning otasidir. U Halilulloh, ya'ni Allohning do'sti degan oliy unvonga ega bo'lgan, sabrchanlikda va dinga bo'lgan ixlosmandlikda kamoliga yetgan zotdir. Shunga hamma o'zini uning diniga mansub qilishni va uning ulug' sharafi bilan sharaflanishni armon qiladi albatta. Shunga Yahudilar, Xristianlar, hatto arab mushriklarmi o'zlarini İbrahim alayhissalomning dinida deb qaraydi. Lekin amaliyotda ular İbrahim alayhissalomning diniga ergashguchilarmi? Tabiiyki yo'q. Tabiiyki yo'q. Ularning buzilgan aqidalari, imonsizligi va haqiqatga qarshi chiqishdan iborat kufrligi ularning İbrahim alayhissalomning diniga emas, balki shaytonga ergashgan maxluqlar ekanligini isbotlab turibdi. Shubhisizki İbrahim alayhissalomning pok diniga ergashgan va uni kamoliga yetkazgan zot Muhammad alayhissalomdir. Faqat Muhammad alayhissalom, uning sahobalari va ta qiyomatgacha islom dinining parlaq yo'lida mangan musulmonlarning o'zlarini biz İbrahim alayhissalomning dini bo'lgan to'g'ri din islom dinida deyish haqqi bor. Keyingi oyatlarda bo'lsa Alloh taolo İbrahim alayhissalomni o'zining amr farmonlariga itoat qilishda sinaganligi, uning hech ikkilanmasdan Alloh taoloning amriga itoat qilganligi va İbrahim alayhissalom bilan Yaqub alayhissalom ikkisining o'g'illariga Alloh taoloning dinida mahkam turishni va hayotining oxirigacha bu dinga chin esilib, hayotini musulmonlik holati bilan oxirlashtirishni vasiyat qilganligi bayon qilindi. Chunki iymonning mukofotini to'liq ko'radigan joy oxiratdadir. Iymonning mukofotini to'liq ko'radigan joy oxiratdadir. Elhamdülillah, bugünlük vazifemiz tügedi. Hem de kıldığın işimiz minnettarlık hatırsı.
Ko'p ishlar bo'ldi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sağ salamat uyg'ondim. Va bolalarim shundoq.
Hmm. Sizi motive eden birkaç alıntı seçin ve bu alıntılar üzerinde düşünün. Size güç veren sözleri nasıl uygulayabilirsiniz? İlham veren alıntılar içsel gücümüzü ortaya çıkarabilir. Sevdiğiniz alıntıları seçin ve bu sözleri yaşamınıza uygulamaya çalışın. Hmm. Alıntılar. Sizi motive eden birkaç alıntı seçin ve bu alıntılar üzerinde düşünün. Şu an kafamda hiçbir şey yok. Şuradan yardım isteyeyim. Geri eskisi gibi olmayacaksınız. Tüm zamanların en değerli 25 sözü. Her biri sizi düşünmeye itecek 555 bilgelik alıntısı. Wow. 555. Bir yarım saatlik. Bu 25 sözden qarab bakaylı. Sıkılmış mı? El sıkışamazsınız. Bugünümüzü feda edelim ki çocuklarımızın daha iyi yarınları olsun. Güzelmiş. En zor şey harekete geçmeye karar vermektir. Geri kalanı yalnızca azim. Korkular kağıttan kaplanlardır. Yapmaya karar verdiğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hayatınızı değiştirmek ve kontrol etmek için harekete geçebilirsiniz. Ve prosedür, süreç ödülün kendisidir. Haklı. Herhangi birinin size başkası hakkında söylediği hiçbir şeye aldırmayın. Herkesi ve her şeyi kendiniz için yargılayın. Öğrenmek asla zihni yormaz. Tanrım beni huzurunun bir aracı yap. Nefretin olduğu yerde bırak sevgi ekeyim. İyi muhakeme deneyimden gelir. Ve bunların çoğu da kötü muhakemeden gelir. Ne kadar küçük olursa olsun hiçbir iyilik boşa gitmez. Kötülükte. Kötü bir ortaklıkta olmaktansa yalnız olmak çok daha iyidir. Güzel. Eğer büyük şeyler yapamıyorsanız küçük şeyleri harika bir şekilde yapın. Güzel. Tüm engellere, caydırıcılıklara ve imkansızlıklara rağmen kalıcılık, azim ve devamlılık. Güçlü ruhu zayıftan her anlamda ayıran şey budur. Yüzünüzü daima güneşe doğru tutun. Gölgeler arkanıza düşecektir. Daha önce denediniz. Daha önce başarısız oldunuz. Önemli değil. Tekrar deneyin. Tekrar başarısız olun. Daha iyi başarısız olun. Komik. Daha iyi başarısız. Gittiğiniz her yere sevgiyi yayın. Hiç kimsenin daha mutlu ayrılmadan size gelmesine izin vermeyin.
Kötümser rüzgardan şikayeti olur. İyimser onun değişmesini bekler. Gerçekçi ise ona göre yelkenlerini ayarlar. Güzel. Kendinize karşı tamamıyla dürüst olmak iyi bir egzersizdir. Güzel. Hayatın en sürekli ve önemli sorusu şudur: başkaları için ne yapıyorsunuz? İçten başardıklarımız dış gerçekliği değiştirecektir. Yes. Her gününüzü biçtiğiniz hasatla değil, ektiğiniz tohumlarla yargılayın. Bir mutluluk kapısı kapandığında diğeri açılır. Ama çoğu zaman kapanan kapıya o kadar uzun süre bakarız ki bizim için açılmış olan kapıyı görmeyiz. Dürüstlük, bilgelik kitabının ilk bölümüdür. Dünyayı daha iyi hale getirmeye başlamadan önce kimsenin bir an bile beklemesine gerek olmaması ne kadar da harikadır. Hayallerinizin doğrultusunda kendinize güvenerek gidin. Hayal ettiğiniz hayatı yaşayın. Her zaman kesinlikle benzersiz olduğunuzu hatırlayın. Aynı diğer herkes gibi. Kötülüğün zaferi için gerekli olan tek şey, iyilerin hiçbir şey yapmamasıdır. Kendinize karşı tamamıyla dürüst olmak iyi bir egzersizdir. Güzel. Bunu alacağım. Bir de öğrenmek asla zihin yormaz. Öğrenmek asla zihni yok. Bugünümüzü feda edelim ki çocuklarımızın daha iyi yarınları olsun. En zor şey harekete geçmeye karar vermektir. Geri kalanı yalnızca azim. Korkular kağıttan lisedir. Size başkası hakkında söylediği hiçbir şeye aldırmayın. Öğrenmek asla zihni yormaz. Öğrenmek asla zihni yormaz. Zihni yormaz. Herkes bildiği laf işte. Ama alıntı yapalım. Bilgi. Leonardo da Vinci. Üçünü seçelim bu 25 sözden. Tanrım, beni huzurunun bir aracı yap. Nefretin olduğu yerde bırak sevgi ekeyim. Güzel. Perişte olalım. İyi muhakeme deneyimden gelir. Ve bunların çoğu da kötü muhakemeden gelir. Muhakeme galiba biraz farklı anlam taşıyor burada. Ne kadar küçük olursa olsun hiçbir iyilik boşa gitmez. Kötülükte. Kötü bir ortaklıkta olmaktansa yalnız olmak çok daha iyidir. Sen Doğru. şey, İyi. engellere, doğru. caydırıcılıklara ve imkansızlıklara rağmen kalıcılık, azim ve devamlılık. Güçlü ruhu zayıftan her anlamda ayıran şey budur. Tüm engellere, caydırıcılıklara ve imkansızlıklara rağmen kılıcılık,
azim ve devamlılık. Güçlü ruhu zayıftan her anlamda ayıran şey budur. İmkansızlıklara rağmen kalıcılık, azim ve devamlılık. Tüm engellere rağmen, caydırıcılıklara ve imkansızlıklara rağmen güçlü ruhu zayıftan her anlamda ayıran şey budur. Güzel. Tıpkı benim karanlıktan açığa kaçtığım gibi. Gülücü. Daha iyi başarısız olun. Yapmışımdır. Kötümser, iyimser, gerçekçi. Gerçekçi olmak lazım. Belki insan %70 iyimser, %50 gerçekçi ve belki %30 kötümser olabilir yaşamak için. Kendinize karşı tamamıyla dürüst olmak iyi bir egzersizdir. Bunu alacağım. Hem yapabildiğim en iyi şey budur. Kendinize karşı tamamıyla dürüst olmak iyi bir egzersizdir. Avustralyalı Nuruluç. Nörolog. Elhamdülillah. Dersizdir. Hayatın en sürekli ve önemli sorusu şudur. Başkaları için ne yapıyorsunuz? Larımız dış gerçekliği değiştirecektir. Da değil ektiğiniz tohumlarla yargılayın. Hasatla değil, ektiğiniz tohumlarla yargılayın. Ben kapanan kapıya o kadar uzun süre bakar. Diğeri açılır ama çoğu zaman kapanan kapıya o kadar uzun süre bakarız ki bizim için açılmış olan kapıyı Eski görmeyiz. bizim ilk bölümüdür. Dürüstlük, bilgelik kitabının ilk bölümüdür. İnşallah devam Demesine edilir. gerek olmadı. Dünyayı daha iyi hale getirmeye başlamadan önce kimsenin bir an bile beklemesine gerek olmaması ne kadar da harikadır. Dünyayı daha iyi hale getirmeye başlamadan önce kimsenin bir an bile
Beklemese gerek olmaması ne kadar da harikadır. Evet, evet. Güllük yazarı. Hmm. Evet, öyle olacak tamam. Hayallerinizin doğrultusunda kendinize güvenerek gidin. Hayal ettiğiniz hayatı yaşayın. Deneme yazarı. Hayalleriniz doğrultusunda kendinize güvenerek gidin. Hayal ettiğiniz hayatı yaşayın. Çok da bir bilmediğimiz şey de lafta değil aslında. Herkes söyler bunu. Bunu da ben de söyleyebilirim. Kötülüğün zaferi için gerekli olan tek şey iyilerin hiçbir şey yapmamasıdır. Evet, evet öyledir. İyiliklere, kötülüklere denk gelemeyen dünya bu işte. Nerede kaldı şimdi? Bir yer vardı ya. Bir tane şey vardı. Onu alacaktım. Tam hayal ettiğim şeyi yapacağım. Bunu da gerek yok. Nerede kaldı? Tamam. Daha önce denediniz. Daha önce başarısız oldunuz. Gülüş demiştim. Güneşi, tüm engelleri. Bu da çok güzel bir şey. Ama bilmediğiniz bir şey de değil aslında. Eğer büyük şeyler yapamıyorsanız küçük şeyleri harika bir şekilde yapın. Bu. Yapamıyorsanız küçük Napolyon Hill mi bu ya? Amerikan kişisel gelişim yazarı. Artık biraz bir şeyler deneyelim. Kafanda gerçekten online eğitimle İngilizcemi geliştirebilir miyim sorusu varsa cevabı tabii ki evet hem de
Assalomu alaykum. Yaxshi uxlabsizmi? Hmm. Tasıldı. Oxtatdimi? Yo'q. To'xtang. Bir soat o'tdi. Ha, bo'pti. Allohga emanet.